Чисто родной Matiz topib qo'ydim sizlar uchun. Konditsioner bor, uchtalik. Xo'p, краска si 100% родной, javob beraman deyaptilar. Xo'p, sakacha qaranglar qani. Hozir salon holatlarini ham bir qator ko'rsataman sizlarga. Birinchi pozitsiyada ekan, qanaqadir kolonka qo'yilgan. Чехол yo'q, qanaqadir mashina bari, Mercedes deflektor. Xo'p. Shoh qo'yilgan. Hozir egalaridan ma'lumotlarni olamiz. Aka, mashina ma'lumotlarni bersangizlar, пробег i. Пробег 50 mingta, yili 2010 yil, полный родной. Narxi? Narxi 4 ming tushib beriladi. Metan, propan? Benzinda. Benzinda. Shunaqa. Краска si javobmi? Javob 100%. Tamom. Пятно largachi? Пятно metno yo'q. Xo'p. Telefon nomeringiz? 459 31 31. Kod yo'qmi? 93lik. Ha, 93lik. 400 nechi? 459 31 31. Akalar, tez aloqa chiqsalar bo'ladi, sog' bo'ling.